O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining Respublika inkassatsiya xizmati davlat unitar korxonasi, Xorazm viloyat boshqarmasi tuman inkassatsiya xizmati Tuproqqal'a, Hazorasp, Bag'ot tumanlar tadbirkorlariga o'z xizmatlarini taklif etadi. Inkassatsiya xizmati jismoniy va yuridik shaxslarning qimmatliklarini, turli hajmdagi yuklarni o'z vaqtida tegishli manzillarga yetkazib berish imkoniyatiga ega. Mijozning talabiga binoan istalgan vaqtda pulingizni A nuqtadan B nuqtaga, ya'ni tadbirkorlik subyektidan bank kassalariga sifatli, ishonchli va tezkor yetkazib berish xizmatini sizga taklif etadi. Inkassatsiya xodimlari bilan shartnoma tuzsangiz, ortiqcha ovoragarchilikdan xalos bo'lasiz va o'z vaqtingizni tejaysiz. Mijozlar bilan ishlashdan mamnunmiz. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 746 00 91. Barcha tadbirkorlarni hamkorlikka chorlaymiz. Inkassatsiya xizmatidan foydalanish bu xavfsizlik va daxlsizlik garovidir.